Qadrli tomoshabinlar va aziz muxlislar. Kanalimiz analitikasini kuzatar ekanmiz. Deyarli 83% tomoshabin bizni obuna bo'lmay tomosha qilar ekan. Agar kanalimizga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etsangiz, bu biz uchun yana ham ko'proq yangi loyihalarni qilishimizda turtki va ilhom bag'ishlardi. Va shu bilan birga siz ushbu kanalimizning rivojlanishida ulkan hissa qo'shgan bo'lardingiz. Bismillahirrohmanirrohim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر yana bir karra siz azizlarni hijriy yangi 1443 sana bilan muborakbod qilgan holda ushbu muharram oyini Alloh taolo bizga o'zi muborak aylasin deb Allohdan so'rab qolaman. Albatta yangi hijriy sana Muharram oyi bilan boshlanadi. Muharram oyi esa fazilatli oylardan hisoblanadi. Muharram so'zi lug'atda hurmatlangan, ya'ni harom qilingan, ulug'langan degan ma'nolarni anglatadi. Darhaqiqat Muharram oyi hurmatli oy. Bu oyda urush qilishlik taqiqlanganligi uchun Muharram deyiladi. Ya'ni urush harom qilingan oy hisoblanadi. Muharram oyi Alloh taolo urushni harom qilgan 4 oydan biri. Demak, bu haqiqatda ham hurmatga loyiq. Bundan ortiq hurmat yo'q. Urush harom qilingan. Bu oyda hech qaysi musulmon biror bir musulmonga urush qilishi mumkin emas edi. Bu esa islom dinimizni avvalidan urushga, qon to'kishlikka qarshi ekanligini bir ko'rinishidir. Undan tashqari Muharram oyini Shahrulloh, Allohning oyi deb nomlandi. Bu esa yanada bu oyni ulug' ekanligini ko'rsatadi. Muharram oyi Ramazon oyidan keyingi martabada turadi. Bu oyda eng ulug' kunlardan biri ushbu oyning Ashro kuni, ya'ni 10-chi kuni bor. Bu oyning hurmati, bu oyning ulug'ligini hadislardan o'rganishimiz mumkin. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamdan quyidagi hadislar rivoyat qilinadi. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu anin nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: Afzalus siyami ba'da Ramazon shahrullohil muharram va afzalus salati ba'da al-farida salatul layl. Rawahul khamsa illa al-Bukhari. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan ushbu hadisda Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytayaptilarki, Ramazondan keyingi eng afzal roza Allohning Muharram oyidagi rozadir. Farz namozdan keyingi eng afzal namoz tungi namozdir dedilar. Beshovlardan faqat Buxoriy rivoyat qilmadi. Ushbu hadis Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan tomonidan bizga Ramazondan keyingi roza tutishlik eng afzal bo'lgan oy ushbu Muharram oyi ekanligi va bu oyni nomi Shahrulloh, Allohning oyi ekanligini aytib o'tyaptilar. Demak, bu oyda azizlar roza tutishlik, bu oyni ulug' ekanligini payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bizga o'rgatib o'tdilar. Ali radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan yana bir hadisda aytadilarki, ja'a rajulun fas'ala an-nabiy sallallohu alayhi va sallam ay shahri ta'muruni an asuma ba'da ramadon. Qala إن كنت صائما بعد رمضان فصم المحرم فإنه شهر الله فيه يوم تاب فيه على قوم ويتوب فيه على قوم آخرين رواه الترمذي وحسنه علي رضي الله عنه روايات قلغان أشبو حديثة أيتيبتلر كي بر كشي پيغمبرمز عليه السلام دو aldılarga kelip Ramazandan keyin qaysi oy ro'zasini tutishimni menga buyuraysiz deb so'radilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisalom u kishiga qarab, agar Ramazondan keyin roza tutuvchi bo'lsang, Muharramni tut, ya'ni Muharram oyini tut. Chunki u Allohning oyidir. Unda Alloh bir qavmni tavbasini qabul qilgandir va boshqa qavmlarning ham tavbasini qabul qiladi dedilar. Ushbu hadis bizga ta'lim berib turibdiki, azizlar, mana bu oyda demak, eng Ramazondan keyingi roza tutishlikka afzal ekanligini ko'rsatadi. Chunki bu oyda bir qavmning duosini qabul qildi, ya'ni Bani Isroilning duosini qabul qildi. O'sha qavmning duolarini qabul qilganligi to'g'risida boshqa hadislarda ham yana rivoyatlar keladi. Demak, boshqalarni ham tavbasini qabul qiladigan oydir. Bu oyda albatta ko'proq tavba qilishimiz, ko'proq ibodat qilishligimiz lozim bo'ladi.
Albatta, bu Muharram oyini azizlar biz nafl ro'zalar bilan o'tkazmoqligimiz, ayniqsa uning 10-chi kunini e'tibor bilan o'tkazishligimiz ta'kidlanadi. Inshaalloh 10-chi kunini fazilatlarini ham gapirib o'tamiz. Ammo bu Muharram oyida ro'zalari nafl ekanligi, ixtiyoriy ekanligini ham unutmagan holda kim ixtiyori bilan tutar bo'lsa, inshaalloh bunga katta savoblar, ajrlar, mukofotlar va'da qilingan. Muharram oyi azizlar, bu urush harom qilingan oy deb ta'kidlanyapti. Hatto shunaqa bo'lganki, bir paytlar bu jahiliyatdan avval ham shunday bo'lgan. Muharram oylarida hatto otasini qotilini ko'rgan odam ham unga hech narsa qilmay o'tib ketgan. Islom dini kirgandan keyin esa Qur'oni Karimda Alloh taolo bu oyni xurum ekanligini, ya'ni urush harom qilinganligini aytdi. Umid qilamizki, bugun butun dunyoda bir-biriga qurol o'qtarib turgan musulmonlar ushbu hadisni yodlariga olsa-yu, hech bo'lmasa mana shu oyda urushni to'xtatib, balkim tavba tazarruga o'tib, bir-biriga mehr oqibat qilishlikka o'tadigan bo'lsa, inshaalloh mana shu sababidan dunyodagi barcha urushlarni Alloh to'xtatadi. Biz yashayotgan hududlar, bizning go'zal vatanimiz alhamdulillah tinch vatan, bizda urush yo'q azizlar. Demak, bu oyda biz endi o'zaro bir-birimiz bilan arazlashishligimizni to'xtatishimiz, qavm qarindosh orasidagi mehr oqibatni kuchaytirishimiz kerak. Zero biz bir-birimiz bilan urushmayotgan bo'lsak-da, ammo arazlashib yurgan, bir-biri bilan gaplashmayotgan, bir-biriga yaxshilik qilmayotgan qancha-qancha insonlar bor. Modomiki bu oy mana shunday muborak bir oy ekan azizlar, keling bu oyda bir-birimizni kechira bilaylik. Bir-birimizga yaxshilik qilaylik, ezgulik qilaylik. Inshaalloh mana shu oyning fazlidan hammamizga nasib qiladi. Alloh Muharram oyini barchamizga muborak aylasin. Ayniqsa bu oyning 10-chi kunida e'tibor bilan o'tkazmoqligimizni muvaffaq aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.